Bitta narsa, harakat qiling, intiling. Noligan sari battar bo'ladi. Nolish deganda ko'pchilik aytadi, men nolimayman, men noshukur emasman. Sizni turishingiz o'zi noshukurlik. Mana shunday qilib o'tiribsiz-ku, mana shuni o'zi noshukurlik. Siz misol uchun qovog'ingizni solib olib, alhamdulillah deganingizda bu munofiqlik bo'ladi. Sizni tili shukrona aytyapti, butun vujudingiz atrofga norozilik tarqatyapti. Sizni butun vujudingizdan shukrona tarqasin. Birinchi o'rinda qo'lni siltang. Siltang, siqiladigan nima bor hayotda? Siqilib nimani hal qildi shu kungacha? Qo'lni siltang. Biri o'lib, biri qolsin deng. O'z kimdir sizni yoqtirmayaptimi, ularning problemasi. Kimgadir yaxshi ko'rinishga urinmang. Barcha insonni rozi qilish yetib bo'lmas maqsaddir. Hech kimni rozi qila olmaysizlar hayotda. Biror bir maqsadga yetmoqchi bo'lsangiz, yetib bo'lmas maqsaddan voz keching. Ya'ni biror bir maqsadga erishmoqchi bo'lsangiz, hammani rozi qilishdan voz keching. Hamma insonlarga ma'qul kelgan taqdiringizda ham, ma'qul kelgan taqdiringizda siz farishtaga aylanib qolasiz. Insonlar darajasidan farishtalikka o'tib ketib qolasiz. Agar farishtaga aylangan taqdiringizda ham shaytonga yoqmaysiz. Demak, baribir kimgadir yoqmas ekan. Hammaga ma'qul kelish, hammaga yoqish maqsadidan voz keching. Qo'lingizdan kelmaydi, eplolmaysiz baribir. Men ham kimgadir yoqmayman. Battar o'lsin yoqtirishmasa. O'zlariga qiyin. Men hech narsani sezganim yo'q. Mazza qilib yashayapman. Ular qiynalishadi. Meni yoqtirmaganligi uchun. Siz ham xuddi shu yo'lda tuting. Eng bitta gap aytaymi, o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zingizni quching, hozirdan boshlang. O'zingizni mahkam quching. To'g'risida o'zingizni o'zingiz quchmagan bo'lsangiz, o'zingizni o'zingiz yaxshi ko'rmasangiz, sizni kim quchishga majbur? Birinchi o'rinda o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zini yaxshi ko'rgan odamni hamma yaxshi ko'radi. Siz o'zingizni mazza qilib quchoqlasangiz, sizni ham kimdir mazza qilib quchoqlashni xohlaydi. Odam o'zini yoqtirmayaptimi? Mana shuni atrofga chastota tarqatadi. O'zini yoqtirmayaptimi? Yoqmaydigan gaplar va yoqmaydigan xatti-harakatlar o'z-o'zidan chiqishni boshlaydi. Albatta yoqmaysiz. Yoningizda kimdir bo'lsa, sinagani ayting. Meni o'zimga bildirmasdan bir 2-3 ta rasmga ol. Bilmay qolay. Shunaqa olginki, bilmay qolay. Yurayotganimda ol, ovqat yeyotganimda ol. Shunchaki o'tirganimda ol. Qo'rqib ketasiz, bildirmasdan olsin-da. Ikkiyuzlamasizlar hammanglar. Rasmga tushayotgan paytda o'zinglar to'g'rilaysizlar, qaddinglar ko'tarasizlar, kulib turasizlar. Olyapsizlarmi? 2-3 ta olar bir yo'la, olib bo'lgandan keyin yugurib bor, qani ko'raychi. Agar tasodifan sizni kimdir rasmga olib qo'ysa, birinchi qiladigan ishingiz rasmingizni ko'rib o'chirib tashlang. Nega? Bilasizmi, o'ziga ham yoqmaysiz aslida. Atrofdagilar, atrofingizdagilarga qanaqa qiyinligini bitta o'ylab ko'ringda. O'ziga ham yoqmaydigan odamga kulib gapirishga majbur ular. Mana shunaqa hayot tarzini tanlab olgansiz. Birinchi bo'lib atrofga siz tabassum ulashing. O'zingizga yoqadigan qiyofani yarating. Mana shunda atrof muhiti o'zgarishni boshlaydi. Ishoning, kulishni boshlang. Kulishni boshlang. Baqiring, ichingizda dard to'lib yotgan. Shunda ham kimgadir nervsiz qilib baqiryapsiz. Undan ko'ra hayqiring, ichingizdagi chiqib ketsin. G'ubor chiqib ketsin. O'lib ketsin, qo'ni qo'shni jinni pop deb o'ylasa o'ylasin. Aqlli, esi qiyofada bir dunyo kasal bilan yurgandan ko'ra sal tentakroq qiyofada sog'lom yurganingiz menimcha yaxshiroq. Xonadoningizga quvonch kirib borsin, fayz barakat kirib borsin. Kayfiyatni ko'taring. Ishoning, men mana shu sizni tilingizda tentaklikka o'tganimdan keyin savollar kirib kelgan. Aslida bu tentaklik emas, bu sunnat holati. Rasululloh alayhissalomga ta'rif berishganda tik qaddi qomatni tabassumda yurguvchi zot edi deb ta'rif berilgan. Birinchi bo'lib yosh bolalarga ham birinchi bo'lib salom bergan edilar deb ta'rif beriladi. U zot hatto yurishni o'rgatib ketgan. Yerga hurmat bilan oyoq qo'yardilar. Sassiz. Bitta narsa, harakat qiling, intiling.